Majnun tol tagiga o'tqazing meni. Qovrilmay tog'ashlik alangasida, Majnun tol tagiga o'tqazing meni, nafasimni rostlay ko'lankasida. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, qushlar ovoziga quloq solayin. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, xayol og'ushida orom olayin. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, shu kungacha o'zni men cheklab bo'ldim. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, men uchun yig'lasin, men yig'lab bo'ldim.